Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muhtaram birodarlar, Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu muborak oyda gunohlarimizning barchasidan forog' bo'lib chiqishimizni hammamizga nasib qilsin. Aziz birodarlar, bugun sizga tavsiya qilmoqchi bo'lgan kitobim aynan Ramazonga tegishli bo'lgan, ro'zaga tegishli bo'lgan maxsus bir kitob. Ustozimiz, barchamizning ustozi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh hazratlarining hadis va hayot kitobi. Bu kitob ro'zaga tegishli bo'lgan kitobdir. Kitobga qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, kitob juda ham katta bir hajmli emas. Bor yo'g'i 235 sahifadan iborat, uni mundarijasini chiqarib tashlaydigan bo'lsak. Va bu kitobda Shayx hazratlari 162 hadisni va 2 oyatni batafsil sharhlab o'tishgan. Kitobning o'ziga keladigan bo'lsak, kitobning boblariga to'xtaladigan bo'lsak, kitob 8 bob va xotimadan iborat. Hazrat rahmatulloh alayh 1-chi bobda Ramazon ro'zasining farzligi haqida batafsil to'xtaladilar va bunga tegishli bo'lgan 2 oyatni va bir necha hadisni zikr qiladilar. Roza o'zi nima degan savolga javob bergandan keyin Hazrat rahmatullohi alayh rozaning 10 ga yaqin hikmatini birma-bir zikr qilishadi. 2 oyatning tafsiridan keyin birinchi bo'lib Zamom ibn Salaba roziyallohu anhu ning hadislariga to'xtalishadi. Bu hadis juda ham mashhur hadis. U kishi o'zlarining qavmlari tomonidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga elchi qilib yuborilgan edilar. U kishi kelib Alloh taolo haqida savollarni so'rashadi. Osmonlarni kim yaratdi? Yerlarni kim yaratdi? Seni o'sha Alloh payg'ambar qilib yubordimi? Deb birma-bir savollarni so'rashadi. Keyin bir kunda 5 mahal namoz o'qish, roza tutish, Ramazon rozasini tutish, hajga borish, zakot berish va undan keyin hajga borish haqida so'rashadi. Va barchasini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barcha savollarga javob berganlaridan keyin u kishi men o'zimning qabilam tomonidan elchi qilib yuborilgan edim. Ismim Zamom ibn Salabadir deyishadi. Mana shu mashhur bo'lgan hadis. Mana shu hadisdan Ramazon ro'zasining farz ekanligi ayon bo'ladi. 2-chi bobda ro'zaning fazilati haqida hadislarni zikr qilishadi va ularni sharhlashadi. Undan keyin ro'zaning asli va vaqti haqida batafsil to'xtalinadi. Hamda o'zi ro'za vaqti deyilgandan keyin o'z-o'zidan fajr sodiq haqida to'xtalinishi kerak. 2-chi bobning 3-chi qismi ana o'sha fajr sodiq haqidagi hadislarga kelgan. 4-chi bobda esa ro'zani boshlash, ro'zani tugatish va hilolga oid bo'lgan hadislar haqidadir. Hilol deganda o'sha yangi oy masalasi va ba'zi mamlakatlarda hilolni ko'rsa boshqa mamlakatlar, boshqa mintaqalarga ham o'tadimi, o'tmaydimi? Shu haqida to'xtaniladi. 4-chi bo'limda niyat, ro'zadorga mustahab bo'lgan amallar, iftor vaqti duosi, tilni tiyish, misvok ishlatish, Qur'oni Karim tilovat qilishga ahamiyat berish, kechani bedor qilib o'tkazish va taromihga oid bo'lgan hadislarga birma-bir sharh berishadi. E'tibor bering, bu bobda oxirida qiyomul layldan, kechani vedor qilib o'tkazishdan keyin tarovihga oid bo'lgan masalalarni zikr qilishadi. Nimaga? Bu haqida Hazratimiz rahmatullohi alayh kitobning muqaddimasida, kirish qismida aytgan edilar. O'sha yerdan ba'zi jumlalarni sizga ruxsatingiz bilan o'qib bersam. Esimda, bir yili tarovih namozining rakatlari adadi haqida musulmonlar orasida ixtilof chiqdi. Ba'zi kishilar tarovihning 8 rakati o'qilgandan keyin masjiddan namoyishkorona chiqib keta boshladilar. Bu hol ko'pchilikni tashvishga solib, ularda Hanafiylar tarovih namozining adadini ko'paytirib yuborgan ekanlarmi degan tushunmovchilik paydo bo'ldi. Ana shunda ba'zi imomlarimiz bizdan ko'mak so'radilar. Biz bir necha masjidlarda hujjat dalillar bilan masalani oydinlashtirib berdik. Alloh taologa cheksiz shukrlar bo'lsin kim
ixtiloflar barham topdi. Mana shu ixtilofiy masala edi. Ya'ni taroviy rakat o'zi necha rakat? 8 rakatmi, 20 rakatmi? Shuni dalillari bilan ustozimiz Hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatulloh alayh dalillari bilan, hujjatlari bilan bayon qilib berishgan. 5-chi bobga keladigan bo'lsak, bu bobda ro'zadorga man qilingan narsalar, ro'zani buzadigan amallar, ya'ni ro'zadorning qasddan yeyishi, ichishi yoki qasddan qusmog'i yoki ayoli bilan yaqinlik qilmog'i kabi amallar haqida to'xtaladi va bundan tashqari man qilingan ro'zalar bor. Misol uchun ulab ro'za tutish va ro'za buziladigan bo'lsa, qazo bo'ladigan bo'lsa, qaysi turidan? Qazo ham, kafforat ham vojib bo'ladigan ro'zalarmi yoki faqatgina qazo vojib bo'ladigan ro'zalarmi? Mana shular haqida hadislarga to'xtaladilar. Bundan tashqari bizning ulamolarimiz nazdida ro'zaning makruh amallari bor. Mana shu makruh bo'lgan makruhotlarga, ya'ni makruh bo'lgan amallarga bafroja to'xtalib o'tadilar. Bundan tashqari ro'zaga hech qanaqangi zarar bermaydigan makruh bo'lmagan amallar ham bor. Bu bobning oxirida ro'zaga zarar bermaydigan amallar haqida to'xtalganlar. 6-chi bobda bo'lsa ro'zani ochish sabablariga. Musofir yoki bemor bo'lgan insonlarning ro'zasi va ayollarga xos bo'lgan ro'zalar haqida to'xtaladilar. Ya'ni ayollarning xos kunlardagi ro'zasi, nifos kunidagi ro'za va boshqa masalalar, yoki ayol agar emizikli bo'ladigan bo'lsa, mana shu masalalar haqidagi hadislarga bafroja to'xtalganlar. Va bu bobning so'ngida mayyitning vafot qilgan insonning ro'za qazolari bo'lsa, endi u inson nima qiladi? Shu haqidadir. Endi 7-chi bobga keladigan bo'lsak, bu bobda Ramazonning eng ulug' kuni, balki yilning eng ulug' kuni bo'lgan Qadr kechasi haqida to'xtaladilar. Va Ramazonning oxirgi 10 kunligi haqida kelgan hadislarning sharhini berishadi. Ro'za tutish joiz bo'lmagan, ro'za tutish man qilingan kunlar haqida, tashrih kunlari haqida, Eidul Fitr, Ramazon hayiti haqida va Shabonning so'nggi kunlari, ya'ni 2-chi yarmida ro'za tutish haqida, Shak kuni ro'zasi haqida, juma kunini va shanba kuninigina, mana shu juma va shanba kunlarini ro'za tutish uchun xoslab olish hukmi haqida va bu haqida kelgan hadislarga to'xtalib o'tishganlar. Eng so'nggi bobga kelyapmiz, ya'ni 8-chi bob. 8-chi bobda nafl ro'zasi, Muharram oyi, Ashura oyi va Shavvol oyi va boshqa oylarning ro'zalari haqida to'xtalib o'tganlar. Har oyda 3 kun ro'za tutish, dushanba kuni va payshanba kunlari ro'za tutish, ayyamu biyob, ya'ni oyning 3 kunida ro'za tutish, oydin kechalarda ro'za tutish, ro'zador agar taomga da'vat qilinsa ro'zasini ochishi haqidagi hadislarni bafroja bayon qilib o'tishgan. 8-chi bob ham tugadi. 8-chi bob ham tugadi. Faqat endi bu yerda Ramazon oyiga oid bo'lgan maxsus bir amal bor. Ramazonda alohida qilinadigan amal bor. U ham bo'lsa e'tikof amali. Mana shu haqida kelgan hadislarga to'xtalib o'tganlar. Va shu bilan Ramazonga tegishlik bo'lgan 8-ta bob tugadi. Va eng so'ngida Ramazonning insonning sog'lig'iga qanchalik foydali ekanligi haqida bir qo'shimcha ilovani zikr qilib o'tganlar. Hazratimiz rahmatulloh alayh xulosa bo'limida ro'zaning inson sog'lig'i, sihhati uchun naqadar ahamiyatli ekani va insonning sog'lig'iga qanchalik foydali ekanligi haqida juda ham muhim bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tishgan. O'shun bilan kitobga yakun yasashgan. Demak, kitob kirish 8 bo'lim va xotimadan, xulosadan iborat va bu kitobda 46 manbadan foydalanishgan 162 ta hadisni zikr qilib o'tishgan. Bundan tashqari aziz birodarlar, kifoya kitobining roza qismini ham o'qib chiqsangiz, 2-chi juz 138-chi betdan 190-chi betgacha bo'lgan taqriban 50 sahifalik bir ro'zaga oid bo'lgan hukmlarni o'z ichiga olgandir. Foydadan xoli bo'lmaydi.
inshaalloh taolo alloh subhanahu va taolo ramazonni juda ham go'zal bir tarzda o'tkazishni barchamizga nasib qilsin. Mo'minning qalqoni kitobi haqida alohida batafsil to'xtaldik. Bunga ham qo'shimcha bo'lsin, bu kitob ham albatta Ramazonda o'qilishi kerak bo'lgan kitobdir. Barcha Ramazonga oid bo'lgan oyatlarni, hadislarni, hukmlarni o'zida mujassam qilgan bir risola, kichik bir kitobdir. Alloh taolo barchamizga muborak Ramazonni go'zal bir tarzda o'tkazishni nasib qilsin. Ramazondan barcha gunohlarimizdan forig' bo'lib chiqishni barchamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.